Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari. Kanalimga xush kelibsiz. Mana bugun ko'chatlar keldi. Pomidor, baqlajon, bolgarskiy, gullar. Endi shularni ekish jarayoni bilan bo'lishmoqchiman. Hozir yarmini ichkariga kirgizdik. Kun issiq, kechki salqin ekamiz. Birinchi gullar kirgizish kerakda. Kechki salqin pomidorlar ekib olsak, ertalabga gullar eksak bo'ladi. Juda chiroyli gullar. Lekin otini bilmayman. Ana hammasini hozir salqin joyiga kirgizib qo'yyapmiz. Kechki salqin xudo xohlasa ekamiz. Birinchi pomidorlar ekamiz, keyin mayda chidalar ekib, agar gulga vaqtimiz qolmasa, gulni ertalab salqinda ekib tashlaymiz. Mana bu tikva kadi ekan. Ana shunaqa. Mana hurmatli obunachilar, pomidorni ekishni boshladim. Mana bunday idishchada ekan. Bu Volgograd pomidor, o'zimizni. Suvli pomidor bo'ladi, shunaqa pomidor. Mana buni ichidan ko'chatini olib mana bu yoqqa o'zi ekishni boshladim. Mana pomidorchalarimiz joylariga qo'yib ekib tashlayveramiz. Shu ketma-ketlikda. Yana bir bor hammaga xayrli kun. Kecha kechki salqin parniklarga ko'chatlarni ekib tashladik. Endi ertalab hozir mana bu gullarni ekamiz.
birinchi xo'jayinim mana shunday gullarni qo'yib berdi, qanday eksak chiroyli ko'rinadi deb. Qara dedim, qanday zo'r gullarni qanday joylashtirdim dedi. Ha, dedingiz, zo'rligi uchun menga uylangansiz deb bir-birimizga hazillashib gullarni ekishni boshladik. Endi ikkinchi navbati mana bu rang-barang chiroyli gulchalarimizga. Bu gulchalarimizni mana shu gullarning orasidagi bo'sh joylarga ekib chiqamiz. Assalomu alaykum azizlarim, kanalimga xush kelibsiz. Hammaga xayrli kun. Mana biz ham musofirlikdagi yana bir xayrli kunimiz davom etmoqda. Bugun sizlarga ekkan gullarimizni, ko'chatlarimizni ko'rsatmoqchiman. Mana bu asal gulchalarga qarang, juda chiroyli. Buni oti nima edi? Esimga tushganda aytaman yoki videoga yozib qoldiraman bu gulni otini. Qishgacha mana shunday ochilib turadi. Bu gullar hali katta bo'lib shoxlab ketadi, juda chiroyli bo'lib. O'tgan yili boshqacha ranglari bor edi, bu safar bunaqa, lekin juda chiroyli asal gulchalar. Mana bu tarafda xo'jayinim gazonlarni o'ryapti. Juda chiroyli qilib o'ryapti. Tekis chiqdi. Stadiondagi gazonlar o'riladi, xuddi shunday qilib. Xo'jayinim mehr bilan o'ryapti. Tip-tiks. Mana bu tarafga har xil gullardan ekdik. Bir-biridan asal gulchalar. Bular ham kuzgacha mana shunday ochilib turadi. Hali yana bular shoxlab baland bo'ladi. Unchalik ham baland bo'lmaydi. Bo'yiga emas, iniga ko'payadi. Mana bu gullarni o'tgan videomda ko'rsatdim. Bular o'zi chiqdi. Bu gul ham ko'p yillik gul. Har yili o'zi chiqa ekan. O'tgan yili lekin sotib olib keluvdi, ekuvdik. So'ng o'zi ko'paydi. Mana bularni kecha ikdim. Endi bular bilmayman, ko'p yillikmi yoki bir muddatlikmi? Uni sizdan xabarim yo'q, lekin juda chiroyli. Ikki xil svitda. Mana bu tarafda ham mana shunday guldan. Endi bu yog'i mana bunday mitcha go'zal, go'zal gulchalar. Bular ham hali shoxlab o'sib ketadi. Bu guldan o'zimizda, O'zbekistonda uyimizda baland-baland variantlaridan bor edi. Shoxlab shunday zo'rib ketadi. Keyinchalik bularni ham mana shunday mittichalari chiqib ketdi, lekin juda chiroyli. Mana shoxlab endi yana yonboshlaridan ochilmoqchi. Mana bu tarafda ham yana bitta burchakcha bor. Bu tarafda boy chichaklarimiz ochilib yotibdi. Juda chiroyli. Odamni bag'ridili yayraydi shunaqa go'zalliklarni ko'rib. Har bir narsadan odam nima desam, ilhomlanib yashashi kerak. Mana bu tarafda sirinlarimiz bor. Shunaqasiga ketgan sirin shu tarafgacha.
har xil rangdagi sirinlar bor. Mana bu sirin o'zi ochilib endi gullari tugayapti. Juda katta sirin, lekin hidi hovlini vabshe hidi hovlini egallab olgan. Xo'sh, yana bu yoqda sirinlar bor. Menga mana bu rangdagi sirin juda yoqdi. To'qroq siyoh rang. Vazaga solib qo'ysam, uzoq vaqt tura ekan. Mana bu siringa qaraganda bu uzoq vaqtga turadi. Xonaga qo'yganman. Vazaga solib. Nargisi sirinlar o'zi so'lib qoldi. Bu esa chiroyli bo'lib turibdi. Yana bu yoqda boshqacha rangi bor. Mana oq sirinlar ham ochilyapti. Hidlari bir-biridan shirin. Mana bu tarafda xo'jayinim gazonlarni o'ryapti. Mana ko'chatlarimizni kecha hammasini ekib bo'ldik. Kecha o'zi ko'rsatmoqchi edim, lekin kecha kechki salqin rossa yomg'ir yog'di, jala yog'di. Ko'rsata olmadim. Mana bugunga nasib qilgan ekan. Mana shu ko'rinishda pomidorlar ekib chiqdim. Bu yerda har xil navdagi pomidorlar bor. Chetlariga zelenlar ekkanman. Shivit, kinza, petrushka, salat bargi. Hali bu salat bargini bu yerdan olishga harakat qilaman. Boshqa joyga ko'chiramanmi? Asta-sekin salat bargi ham kattari, pomidor ham kattari bir-birini qisib qo'yadi. Shuning uchun iloji boricha salat bargini boshqa joyga ko'chirishga harakat qilaman. Mana bu pomidorcha. Volgograd o'zimizda suvli pomidor bor. Qishloqdagilar biladi. Bolaligimizda kim eslasa pomidorni olib o'rtasiga non botirib yedik-ku. Xuddi shundaycha pomidor, ichi suvli pomidor. Yana buni kartishka palak ham deydi qishloqda ko'pchilik. Volgograd pomidor. Bu tarafda esa bodringlar. Mana bu uchta bodringchani sal ertaroq ekdim. Qo'shnimiz bodring ekkan ekan, uch dona ortib qopti, bizlarga berdi. Mana o'zi ipga osib qo'ydim. Bularga qaraganda ertachiroq bo'ladi. Mana bodringlar. Bu yerga ham chetiga zelenlar ekkanman. Bu tarafga rediska ekdim. Rediskalarni iloji boricha tezroq olishga harakat qilyapman. Bo'lmasam mana bariga katta bo'lib nimagadir tagi rediskasi kichkina. Bodring kattaligincha rediskani ham u yerdan olib tashlaymiz. Kinza yoki shvit ekib qo'yaman. Mana bu yergacha tinaman. Kecha shergacha ekdim bodring. Bu tarafiga yetmay qoldi. Kecha olib keldi, hali kichkina ekan. Uni shu idishchasida kattartiramiz. Ozgina ichi to'rt quloq bo'lgandan so'ng bu tarafga ekamiz. Mana bu yoqda tikvalar, kadilar. Bu kadilarni mana tarafga olma daraxtlarining tagiga ekib chiqamiz. Bu yerda unchalik kadi yaxshi bo'lmaydi. Issiq uncha yaxshi ham emas. Tez salqin tushib qoladi. Mana bir dona gulchadan olib qo'ydim. Buni xonamizga olib ketaman dagini chiroyli tivaga ko'chirib qo'yaman. Mana bu tarafga ozgina bodring ekdik tashqariga. Baqlajon buyog'i. O'tgan yili soya tarafga ekdim baqlajon.
yaxshi bo'lmadi. Gullab, gullab, gullari to'kilib qoldi. Parning ichiga ham ektik. Uni ham gulli to'kilib qoldi bu safar. Quyoshli joyga ektik. Yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Mana bu tarafda rediska. Endi bu ham kattarayapti rediskachalari. Mana. Bu tarafda shavel. Bu yoqda kabachki ektik. Kabachkini ham ko'chatidan olib keldi o'zi. Rossa hillanglab o'sib ketibdi. Mana. O'zi gullab. Hademay gullab qoladi. Kabachk teyishni boshlaydi. Oralarni katta-katta qildim. O'tgan yil sal qisqaroq qilib ekdim, qisilib qoldi. Rossa shoxlab ketayotgan kabachki. Mana bu tarafda karam, gul karam. Mana yomg'irda kecha rossa loy bo'lib ketdi. Mana shunday karam. Qo'llarimga e'tibor qilmaysiz. Quyoshda rossa qorayib ketyapti. Uydagilar telefon qilib, "Voy, sen Rossiyada ham qorayib ketdingmi?" dedi. Lekin juda issiq. Bu yerda bulut orasidan chiqqan quyosh odamni bir pasda kuydirib tashlaydi. Mana bu tarafda bu nima? Bu kabachkini bir turi. Patison. Mana shunday gulli kabachki. Kabachki i kabachki deyiladi menimcha bu. Mana shundan bir qator ekdim. Bu yog'i karam yarmigacha, yarmi shu kabachkidan. Buni oralariga zelenlar, salat bargi ekib qo'yaman. Mana bu tarafga ekkanman, salat bargi chiqyapti endi. Sabzi ekdim, nimagadir chiqmadi. Qizil lablagi mana siyrak bo'lib chiqdi. Mana bu garoh. Mana bu garohdan. Hozir bu yog'iga yana ozgina ekdim. Bular ertachi ekdim. Chiqib qoldi. Orasida bir ikkita xatolari bor. Endi navbat bu parnikka, bu parnikka bolgarskiy ekdim. Mana bolgarskiylarda idishida rasmlari bor ekan. Qanaqa navligi. Shulardan yopishtirib qo'ydim. Bu qizil bolgarskiy. Mana bunisi ham qizil bolgarskiy ekan. Bu sariq. Sariq bolgarskiy. Mana bu tarafda cherry pomidor. Cherry pomidordan ham 15 ta tip olib keldi menimcha. Shularni ekib tashladim. Bu yerga ham chetlariga zelenlar ekib tashlaganman. Bu tarafga bodring ekamiz. Boya aytganimdek, hali bodring kichkina ekan. Mana bir dona ekdim, hali kichkinalik qildi. Qo'lga ham ilishmadi. Mana bu chuqurcha kavlagan joyimga kirib ketdi. Ekishga noqulay bo'lib. Endi mana kecha mana shu bodringlar olib keldi. Bu yerda 66 ta bodring bor. Kecha rosa kalta edi. Bir kunda shuncha o'sibdi. Shuna pashshalar ko'p. Bir kunda rosa o'sibdi. Mana endi barg chiqaryapti. 3-4 quloq bo'lgandan so'ng ekamiz. Ungacha bu yerda turadi. Suv quyib qo'yamiz, o'sadi. Mana shunaqa gaplar. Endi bularni 1-2 kun o'tgandan so'ng o'zini rosa tutib olgandan keyin taglarini chopiq qilamiz. Xullas, parvarish qilamiz. 10 kundan keyin xudo xohlasa bu ko'chatlarni sizlarga ko'rsataman. Qani, qay darajada o'zgarish bo'pti? Birgalikda ko'ramiz, baho beramiz. Mana bu yoqda yana salat bargi olib kelgan o'zi uyda bir dona salat bargi bor, yana salat barg ko'chatidan olib kelibdi. Endi bularni ham qayergadir ekib qo'yaman. Hozircha noma'lum qayerga ekishim. Yana zelen olib kelgan seldiri. Bu yerda hamma narsani ko'chatini topsa bo'ladi. O'zimizda hamma narsa yo'q.
o'zimizda pomidor, bolgar, baqlajonlarning ko'chatini sotib olamiz. Qolgan narsani hammasini urug'idan ekamiz, lekin bu yerda mana shunday bizneschilar uchun kimdir biznes qilmoqchi bo'lsa, mana yangi g'oya. Bularni ham o'zbeklardan olib keldi. O'zbeklar shunaqa biznes qilyapti ekan. Gullar, har xilcha gullar dedi. Hozir yana gullar ko'rsataman. Mana yana gullar, osma gullar. Bu guldan endi oldi tarafida ikkita balkonda ikkita osilgan. Bu yoqda banyani oldida ham bor. Yana mana bu yerga olib keladi, tufak tashab keldi, ekib beradi. Erta yo indin olib kelsa kerak. Mana bizlarga ish, bularga har ikkinda yoki chirizdan suv quyib turishim kerak. Mana ertakchi boboy. Mana bu qurbaqaga atirgulchasi bor edi, mayda. Kichkina atirgulchalar chiqqan kishinaqa bor edi. Buni sog'irdimi, ko'karmadi. Endi buni olib tashlaymizdagi o'rniga boshqacha gul egamiz. Qanaqadir guldan ekib qo'yaman.